unumdorlik homaki bitim biznes dunyosi keraksiz hujjatlar bilan to'lib yotibdi ular faqat sizning vaqtingizni o'g'irlaydi hech kim o'qimaydigan dokladlar hech kim qaramaydigan diagrammalar hech kim hech qachon tayyor bo'lgan mahsulotni yozib qo'ymaydigan ro'yxatlar bu hujjatlarni tayyorlash uchun butun umr ketadi unutish uchun esa bir soniya ham yetadi agar siz biror narsani tushuntirmoqchi bo'lsangiz uni hayotiyroq qilib tushuntirishga harakat qiling mahsulotning tashqi ko'rinishini ta'riflagandan ko'ra uni shunchaki chizib bering biror narsaning ovozini tushuntirguncha uning ovozini o'xshatib bering mavhumlikdan qochish uchun qo'lingizdan kelgan barcha ishni qiling hujjatlar va hisobotlar kabi mavhumliklarning asosiy muammosi ular homaka kelishuvlarni yaratishadi yuzlab odamlar bu yozuvlarni o'qishlari mumkin lekin ularning miyalarida bu yuz xil narsa bo'lib aks etadi haqiqiy tushuncha ko'proq haqiqatga yaqinlashgan vaqtda paydo bo'ladi bu holatni kitob o'qish bilan taqqoslash mumkin kitobni o'qiganda undagi qahramonlarni har kim o'zicha tasavvur qiladi faqatgina odamning o'zini ko'rganimizda biz uning ko'rinishini aniq bila olamiz alaskan airla kelajak aeroportni qurishga qaror qilayotib chizmalar va xomaki loyihalarga asoslanmadi uning xodimlari bir omborni ijaraga olishdi va unda o'rindiqlar ro'yxatdan o'tish peshtaxtalari va yuk lentalarini shaklini yasash uchun qog'oz qutilardan foydalanib aeroport marketini yaratishdi keyin esa aeroportning kichik timsolini yaratish va butun tizimni haqiqiy yo'lovchi va xizmatchilar bilan sinab ko'rish uchun jamoa ankarij shahriga yo'l olishdi haqiqiy jarayonga yaqinlashgan yakunlangan loyiha aeroport xodimlarining unumdorligini oshishga va yo'lovchilarning navbat kutish vaqtini jiddiy qisqartirdi mebel tayyorlash bo'yicha eng hurmatga sazovor ustalardan biri sem malov eng nozik o'ylangan barcha detallarni stol va kreslolarning ishchi chizmalarida aks ettirishning ilojisi yo'q deb hisoblardi uning aytishicha men ko'pincha tushunmayman qanday qilib iskana ego va shu kabi boshqa zarur asboblar bilan ishlashni boshlamay turib u yoq buyoq elementni qila olishi mumkin biz ham aynan ishga mana shunday yondashsak arziydi iskana qo'lingizda haqiqatdan biror qimmatga ega narsani yaratishni boshlang boshqa barcha narsalar faqat diqqatingizni chalg'itadi to'xtatish uchun sabablar sizga tuyulganidek qilinishi kerak bo'lgan ishlar ustida bosh qotirib unga sho'ng'ib ketish juda oson boshingizni ko'tarib nima uchun deb so'rash esa nisbatan qiyinroq siz shug'ullanayotgan ishlar nima uchun ahamiyatga ega ekanligiga ishonch hosil qilish uchun o'zingizga berishingiz kerak bo'lgan muhim savollar ro'yxati nima uchun siz buni qilyapsiz siz bu savolga o'zingizga aniq javob bera olasizmi yoki shunchaki buni qilishni kimdir taklif qilganini sabab qilib ko'rsatyapsizmi ko'pgina hollarda shunday bo'ladi bu ishdan nima topasiz oxirida bundan kim ko'proq foyda oladi bu savollarga javob izlash sizga ishning o'zini to'g'ri tushunib olishingizga yordam beradi siz qanday muammoni hal qilyapsiz aslida muammo nimada sizning mijozlaringizning miyasi gangib qolganimi yoki siz o'zingiz sarosimaga tushyapsizmi nimadir yetarlicha tushunarli emasmi oldinroq ola olmayotgan narsangizga haqiqatdan zarurat sezyapsizmi ba'zida o'zingizga mana shunday savollar berib birdaniga tasavvuringizdagi muammolarni hal qilayotganingizni tushunib olasiz to'xtang shu paytda to'xtash kerak va nima bilan shug'ullanayotganingizni qayta baholab olishingiz kerak qadr qimmat qo'shyapsizmi nimanidir qo'shish oson lekin qadr qimmat qo'shish qiyin haqiqatdan ham siz ustida ishlayotgan narsa mahsulotingizni mujoz uchun qadrli qilib qo'ya oladimi bu yangi kiritilayotgan narsadan ular o'zlariga oldingidan ko'proq afzallik ola olishadimi ba'zida sizning fikringizcha afzallik kiritish kerak bo'lgan narsalar aksincha uni kamaytiradi afzallik balansda juda ko'p ketchup kartoshka frini ta'mini buzadi bunday ish tutishni o'zgartirish kerak emasmi sizning ishingizni haqiqatdan ham biror narsaga ta'siri bo'lyaptimi sizning mahsulotingizdan iste'molchilar foydalanishlari bu yangilik haqiqatdan qanday ta'sir etishiga ishonch hosil qilmaguningizcha mahsulotga hech qanday yangilik kiritmang yanayam osonroq yo'li bormi qanday ishning ustida ishlashingizdan qat'i nazar mana shu savolni berib ko'ring ko'pincha muammoni hal qilishda qo'llayotgan usulingizdan boshqa osonroq variant topish mumkin bo'ladi odatda masala yetarlicha oddiy bo'ladi faqat bizga uni hal etish uchun murakkabroq yo'l kerakdek tuyuladi siz buning o'rniga nima qilishingiz mumkin edi urug'ni to'g'ri qo'yish asosan resurslari cheklangan kichik kompaniyalar uchun muhim ahamiyatga ega ayni vaqtda a ustida ish olib bora turib avvalgidek b va v, -v ni aprelgacha tugatishga ulgurasizmi agar olmasangiz, balki a ning o'rniga b va v, -v ning ustida ishlash kerakdir agar siz uzoq vaqt bor kuchingizni bitta loyihani hal qilishga qaratsangiz boshqalar amalga oshmaydi Haqiqatan ham bu ish shunga arziydimi Haqiqatan ham yig'ilish 6 ta odamni ishdan chalg'itishga arziydimi Haqiqatan ham bugun tuni bilan to'xtovsiz ishlash zarurmi yoki boshlangan ishni ertaga tugatsa ham bo'ladimi Haqiqatan ham raqobatchingiz chiqargan press release boshingizni og'rishiga arziydimi Haqiqatan ham reklama shuncha pul sarflashga arziydimi biror ishga sho'ng'ib ketishdan oldin bu ishning haqiqatda ham qanday qiymatga ega ekanligini aniqlab oling o'zingizga va boshqalarga yuqorida keltirilgan savollarni berishda davom eting albatta bu jarayonni rasmiychilikka aylantirib yuborishning keragi yo'q lekin e'tiborsiz qoldirish ham kerak emas shuningdek o'zingizning chiqargan xulosangizdan ham qo'rqmang ba'zida ishni to'xtatish to'g'ri qo'yilgan qadam bo'ladi hatto siz unga ko'p kuchingizni sarflagan bo'lsangiz ham yomon ishga yaxshi vaqtingizni sarflamang tanaffuslar unumdorlik dushmani siz muntazam ravishda kechgacha va dam olish kunlari uyda ham ishlaysizmi bu hech ham katta hajmda ish qilayotganingizni bildirmaydi bu ko'proq siz kamdan kam holatlarda biror ishni oxirigacha qilishingizdan dalolat beradi bunga sabab esa tanaffuslardir o'ylab ko'ring qaysi vaqtda siz ishingizni ko'proq bajara olasiz agar siz ko'pchilik boshqa odamlarga o'xshasangiz unda javobingiz tunda yoki erta tongda va tasodif emaski aynan atrofingizdagi odamlar yo'q vaqtda soat o'n da odatda odamlar yig'ilishda bo'lishadi pochtaga javob berishadi yoki chatda hamkasblar bilan muloqot qilishadi bu yelkaga urib qo'yishlar va o'zaro to'satdan uyushtirilgan yig'inchalar biror yomonlik keltirib chiqarmaydi lekin aslida ular mahsuldorlikni kamaytiradi tanaffuslarga nima sabab bo'layotganining ahamiyati yo'q ahamiyatlisi sizni chalg'itayotgan sabab ish bo'lmayapti tanaffuslar sizning ish vaqtingizni bo'ladi qirq besh daqiqa ish keyin esa telefon orqali gaplashasiz yana o'n besh daqiqa qarabsizki tushlik vaqti ham bo'ladi bir soat o'tar o'tmas tushlikdan keyingi yig'ilishga kirasiz natijada soat kechki olti va sizda o'z ishingizni qilishingiz uchun bor yo'g'i bir ikki soatgina vaqtingiz bo'ladi siz start to'xtash start to'xtash tartibida muhim ishlarni yakuniga yetkaza olmaysiz buning uchun sizga alohidalik hududiga ko'chib o'tishga to'g'ri keladi shubhasiz siz hammasi o'zingizga havola bo'lgan vaqtda ko'proq unumdorlikka erishasiz qachonki sizning miyangizni har xil vazifalar bilan to'ldirib tashlashmagan vaqtda ko'pgina ishlaringizni oxirigacha bajara olishga qodir bo'lasiz siz hech ahamiyat berganmisiz oflaynda samolyotga tuchayotgan vaqtingizda tashqi azabingizga tegadiganlarning yo'qligidan ko'p narsalarni qilishga ulgurasiz alohidalik hududidaga tushish uchun ma'lum vaqt va boshqalarning aralashuvi yo'qligi talab qilinadi tez uyqu bilan parallel chiziq o'tkazamiz inson shunchaki birdaniga bu paytga o'tib qolmaydi oldiniga qolish kerak keyin esa sekin tez uyqu fazasi keladi kichkinagina tashqi ta'sir va hammasini yana qaytadan boshlashga to'g'ri keladi siz xotirjamlik va tinchlikka cho'mgan vaqtingizdagi tez uyquga o'xshab ish vaqtidagi aloqadalik hududi ham unumdorlikda siz uchun ajoyib mo'jiza yaratadi tez uyqu bu miyaning yuqori faoliyati bilan bo'ladigan uyqu bosqichi ko'pincha ko'zning tez harakatlanishi bilan xarakterlanadi o'zingizga havola bo'ladigan vaqt yarim tundan keyingi soat 1 ga to'g'ri kelishi kerak emas ishda işte, tartib o'rnatish kerak masalan kunning yarmi birinchi yoki ikkinchi qismi qaysi biri qulay bo'lsa sizning o'z ixtiyoringizda bo'lsin masalan ishni shunday boshqaringki soat o'ndan dan to'rt gacha hech kim bir biri bilan gaplasha olmasin tushlik vaqti bundan mustasno yoki hamkasblar bilan kelishuv asosida haftada bir kunni masalan payshanba kunini yolg'izlik vaqtida deb e'lon qiling Muhim aloqadalik hududi da, davomiy bo'lsin bu sizning unumdorlikning tushib ketish holatiga duch kelmasligingizga yordam beradi doimiy ravishda kiritilgan qoidalarni yuriting va o'zingiz ham muloqotga bog'lanib qolishdan o'zingizni olib qoching bu vaqtlarda xabarlar yozishuvi telefon qo'ng'iroqlari emaillar va yig'ilishlardan voz keching shunchaki tashqi dunyoga to'siq qo'ying va ishga kirishing siz hattoki qanchalik ish bajara olishingizdan ham o'zingiz hayron qolasiz hattoki odatiy kunlarda ham hamkasblaringiz bilan birgalikda ishdan chalg'ituvchi vositalar o'rniga darhol javob berilishi shart bo'lmagan muloqotning passiv usullaridan foydalanishingizga harakat qiling masalan telefonda shaxsiy uchrashuv esda tuting sizning kuningiz doimiy tanaffuslar qamalida qolgan siz uni ozroq qilishingiz kerak yig'ilishlar zaharli tanaffuslar turlarining eng yomoni bu yig'ilish mana nima uchun odatda ular haqiqiy narsalar muhokamasi emas quruq gap va mavhum fikrlardir yig'ilishlardagi bir daqiqadagi axborotlar miqdori juda kam ularning qatnashchilari -qat ikki hisobdan belgilangan mavzudan uzoqlashishadi ular hech qachon bo'lmaydigan narsalarga astoydil tayyorgarlik ko'rishni talab qilishadi odatda yig'ilishlar mavhum kun tartibidan iborat bo'ladiki ularning asosiy maqsadini hech kim oxirigacha tushunmaydi ularda o'zining imkoniyatidan umumiy vaqtni safsatalarga sarflashda foydalanayotgan hech bo'lmaganda bitta ahmoq ishtirok etadi yig'ilishlar avlod qoldiradi birinchisining orqasidan boshqasi boshqasidan keyin uchinchisi bundan tashqari yig'ilishlar afsuski xuddi televizion shou kabi rejalashtiriladi ularga kamida o'ttiz daqiqa yoki bir soat vaqt belgilanadi chunki dasturlar rejalashtiruvchilar aynan shunday ishlashadi agar yig'ilishdan ko'zlangan maqsadga yetish uchun 7 daqiqa talab etilsa ham qatnashchilarni butun shouning oxirigacha o'tirishga majbur qilishadi 7 daqiqani 30 daqiqaga cho'zmang haqiqiy yig'ilishning haqiqiy bahosi haqida o'ylab ko'rilsa hayratda qolish mumkin tasavvur qilaylik siz 10 kishi ishtirok etib 1 soatlik yig'ilish o'tkazmoqchisiz aslida bu 1 soatlik emas 10 soatlik yig'ilish bo'ladi siz 10 un soatlik unumdor ishni 1 soatlik yig'ilish vaqtiga almashtirib isrof qilyapsiz xodimlar o'z faoliyati turini almashtirishga ketayotgan vaqtni ham qo'shib hisobga olganda aslida hattoki 15 soat bo'lib chiqyapti o'n o'n soatlik unumdor mehnatni 1 soatlik uchrashuvga almashtirish foydaliroqmi ehtimol ba'zida ha lekin bu qaror ahamiyati yetarlicha muhim bo'lishi kerak agar haqiqiy xarajatlar nuqtai nazaridan baholash o'tkazadigan bo'lsak bunday ko'lamdagi yig'ilish tez orada tez orada aktiv emas balki passiv bo'lib qoladi agar siz sizning hamkasblaringiz birgalikda yig'ilishlari kerak deb mutlaqo ishonchingiz komil bo'lsa unda yig'ilishlarni oddiy qoidalardan foydalangan holda unumdorroq qilishga harakat qiling bular quyidagilar vaqt belgilang taymerni o'rnating va u jiringlashi bilan muhokamani to'xtating yig'ilishga iloji boricha kamroq odamlarni taklif qiling har doim kunning aniq shioriga ega bo'ling aniq savollar bilan boshlang yig'ilishni muammo kelib chiqqan joyda o'tkazing suhbatlar uchun mo'ljallangan joyda emas aniq muammolarni ko'rsating va aniq o'zgarishlarni taklif qiling yig'ilishlarni qaror qabul qilish va uni bajarishga javobgar shaxsni tayyorlash bilan yakunlang